Assalomu alaykum. BBC O'zbek xizmati xabarlar bilan yana huzuringizda jahon va mintaqa yangiliklarini bugun men Luiza Iskandariy taqdim etaman. Birlashgan Millatlar tashkilotining bolalar jamg'armasiga ko'ra, mojarolardan bosh olib chiqib Yevropaga yo'l olgan bolalar har yarim soatda jinoiy guruhlar qo'liga tushadi. Suriyaning Raqqa shahridan BBC maxsus lavhasi. Shaharda Doishga qarshi qaqshatqich janglar ketmoqda. Birlashgan Millatlar tashkilotining bolalar jamg'armasi ota-onalarini yo'qotgan bolalar uchun Britaniyaga kelib qarindoshlari bilan yashash huquqi berilishiga da'vat qildi. Ajonsga ko'ra, ota-onasidan ajragan va Yevropaga yo'l olgan bolalar qarovsiz qolib, turli jinoiy guruhlar tomonidan xavf ostiga qo'yilmoqda. Yevropa tomon xatarli yo'l. Minglab qochqinlar orasida yolg'iz boshlariga ketayotgan bolalar ham bor. Ular oxir-oqibat Britaniyadagi yaqinlari bilan qovushishga umid qilishadi. UNICEF bolalar jamg'armasi vakili, film yulduzi Michael Sheen urush tufayli boshpanasiz qolgan suriyalik oilalar bilan uchrashdi. Tashkilot voyaga yetmagan qochqinlar Britaniyadagi yaqinlari oldida bexavotir yetib kelishlarini ta'minlash uchun kampanya boshlagan. Hozir Yevropa tuprog'ida bo'lmasangiz, yaqin qarindoshlaringiz bilan birlashish uchun viza so'ray olmaysiz. Va bu o'z boshiga Yevropa tomon yo'lga chiqqan bolalarni xavf ostiga qo'ymoqda. Umar suriyalik qochqin. Uning haqiqiy ismi xavfsizlik tufayli oshkor qilinmaydi. U o'smir ukasi hamon Suriyada qolib ketgani haqida xabar qiladi. Umar ukasining to'g'ri Britaniyaga keltirishni istaydi. Uni turli guruhlar yollashlari mumkin. Bunday yoshlarni hamma yollashga urinadi, deydi u. Britaniya ichki ishlar vazirligiga ko'ra, endi urush hududlaridagi qarovsiz bolalarni maxsus loyiha orqali to'g'ri mamlakatga olib kelishni yo'lga qo'yish mumkin. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Faryob viloyatining G'ormach tumanida Talibonga qarshi yirik harbiy amaliyotlar boshlangan. Amaliyotdan maqsad tuman yo'lini ochish, u yerda qamalga qolganlarni qutqarish va hamda harbiy ta'minot yetkazib berishdir. G'ormach tumani so'nggi 2 oydan beri Talibon tasarrufida qolgandi. Tuman yo'li esa 1 yildan beri yopilgani uchun harbiy ta'minot havodan yetkazib berilayotgandi. Birlashgan Millatlar tashkilotiga ko'ra, Myanmarning Rakhine viloyatiga rejalangan safar hech qanday sabablari ochiqlanmay hukumat tomonidan bekor qilingan. Birlashgan Millatlar tashkiloti u yerga borib, 10 minglab Rohingya musulmonlarni qochishga undagan sabablarni o'rganmoqchi edi. Iroqning Kurdiston hududi markazi Irbil shahri qo'nalg'asi rahbari juma kunidan boshlab xalqaro parvozlar to'xtatilishini ma'lum qildi. Bu hafta Kurdistonda mustaqillik uchun referendum o'tkazilishi ortidan Bag'dod Kurdiston usra havo hududini parvozlar uchun yopishga da'vat qilgan edi. Suriyadagi Doish poytaxti sifatida ko'rilgan Raqqa shahrini butunlay ozod qilishga yaqin qoldi deyilmoqda. Shaharni arab va kurd askarlari Amerika va Britan kuchlari dastagi bilan 3 oydan beri xalos qilishga harakat qilmoqda edilar. Hozirda atigi bir necha yuz Doish askarlari shahar markazini ushlab turibdilar. BBC xabarnigori Quentin Somerville Raqqaga kirib borishga muvaffaq bo'lgan yagona jurnalistdir. Uning lavhasidagi tasvirlar ko'ngilni xira qilishi mumkin. Amerika bu urushni yer bilan yakson qiluvchi deb ta'riflagandi. Raqqa jang maydoni va jabrdida. G'arblik ittifoqchilari Doishni nishonga olmoqda. O'tgan oyning o'zida Raqqa 5000 martadan ortiq bombardimon qilindi. Butun boshli shahar vayronaga aylangan. Bu yerda hayot alomati ko'rinmaydi. Doish yillar davomida ushbu ko'chalarni nazorat qildi va qo'rquv soldi.
Raqqa aholisini ozod qilishni ko'zlagan bamplar yuzlab insonlar umriga zomin bo'ldi. Amerika yetakchiligidagi ittifoq bu raqamlarni savol ostiga oladi va nishonlar to'g'ri olinganini aytadi. Ittifoqqa ko'ra tarixda bombalash amaliyotlari bu qadar aniq tashkil qilinmagan. Bu askarlar yosh va ularning urdusi yangi tashkil etilgan. Ammo kurdlar yetakchiligidagi Suriya demokrat parast kuchlari qo'llari baland kelmoqda. Doish yangi xalifalik shu yerdan qat rostlashiga va'da bergandi. Buning o'rniga doish jangchilari jasadlari sochilib yotibdi. Tahdid snayperlardan keladi. Nishon noto'g'ri urildi. Aks holda mana bu ayol jangchi boshidan ajralgan bo'lardi. O'q devorga tegdi. Xavf xatar burchaklarda doish kamdan-kam ko'rinish berib hujum qiladi. Ular yashirinib kutishadi. Jangarilar masjidda bekinishgan. Kurdlar qo'lidagi bor narsani qurolli shaxsga qarata otishadi. Doish javoban o'q uzadi. Bularning barchasi 800 metrlik yo'lda yuz bermoqda. Hech narsa ish bermasa, doish mavqelariga havo hujumlari uyushtiriladi. Biz yo'l tozalanishini kutamiz. Ko'rsatma oddiy. Ana u tomonga yugur va tez. Ammo ko'cha oxiriga yetarkanman, snayper o'sha yerda ekani aniq bo'ldi. U bizni o'qqa tutadi, ammo nishonni ololmaydi. Shahar ichkarisiga kirganingiz sari xatar kuchayadi. Bu yerda arab askarlari doishning zirhlangan mutarini vayron etganlar. Vayronalar ichidagi mutar qadimiy jonzot qoldiqlari kabi tasavvur uyg'otadi. Askarlarga o'z safdoshlari o'ldirilgan va boshlari tanalaridan judo qilingan yerlarni qaytarib olish kabi mushkul vazifa yuklangan. Zirhlangan mutarning temir qobig'i bizni snayper o'qlaridan himoyalaydi. Askarlar biriga o'q tegdi. Doish binolar tomini egallab olgan. Askarlar yerga yotib yashirinadilar. Askarlar vahimaga tushadilar. Yaralangan askarga yetib borish lozim. Yana havo kuchlari yordamga chaqiriladi. Bu gal yordam samarali bo'ldi. Nihoyat askarni olib kelishdi va zudlik bilan shifoxonaga olib ketishdi. Ammo uning hayotini saqlab qola olmadilar. Askarlar holdan toyishdi. Bunday toliqtiruvchi kunlar ko'p bo'ladi. Biz davom etamiz. Biz ichkarida qolgan insonlar uchun qonimizni to'kishga tayyormiz. Chunki ular ko'p azob chekishmoqda. O'tgan kuni doish jangarlari ayol kiyimida bizga hamla qilishdi. Ularning soni ko'p edi, yuzlab. Biz ularni oddiy aholi deb o'yladik. Oralarida bolalar ham bor edi. Birdaniga oddiy odamlar yo'l chetiga qochishdi va jangarlar bizga qarata o'q ota boshladilar. Raqqa ichkarisida o'tgan 6 kun davomida biror bir oddiy aholi vakilini ko'rmadik. Biroq doish nazorati ostidagi hududlarda hanuz minglab odamlar borligiga ishoniladi. Ular uchun Raqqa o'lim changalidek. Qochish qariyb imkonsiz. Kim do'st, kim dushman bilib bo'lmaydi. Raqqa doishning Suriyadagi poytaxti edi. Endi esa hech kim uchun yaroqli bo'lmagan shaharga aylangan. Suriyaning Raqqa shahridan BBC maxsus lavhasi edi. Endi BBC'da navbat sport xabarlariga. Chelsea Qahramonlar Ligida Spenning Atletico Madrid jamoasini o'z maydonida yutgan ilk ingliz jamoasi bo'ldi. Chelsea ularni 2-1 hisobida yutdi. Mishi Batshui 94-chi daqiqada gol urib, o'z jamoasiga g'alaba keltirdi. Ayni vaqtda Manchester United CSKA Moskvani 4-1 hisobida yutdi. Celtic esa Anderlecht 3-0 hisobida yutdi. BBC yangiliklari bugungi ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar sizlar bilan xayrlashamiz. Omon bo'linglar.